Zato, birodarlar ishi yurishmayotgan bo'lsa, zato tanish sog'u. Pulingiz ko'p bo'lmasa, zato qarzingiz yo'q-ku. Ko'ring siz turgan holatingizni ne'matligini. Mana ko'ringlar-da. Shu yerda o'tirgan odamlar har xil holatdamiz. Ijtimoiy, iqtisodiy holatimiz har xil. Lekin jannat haqida gapirilsa, oxirat haqida gapirilsa, qalblarimiz bir xil huzur oladi. Nimani alomati bu? Siz bilan bizdagi iymon alomati. Endi hech narsa ta'sirini o'tiribsizmi? Qilib. U meni aybim emas. Agar sizga ta'sir qilmayotgan bo'lsa, siz muammoyingiz. Chunki boshqalarga ta'sir qilyapti. So'raylar mendan deyapti Alloh taolo. Baqara robbukum ud'uni astajib lakum. Deyapti, duo qilinglar, ijobat qilaman deyapti.